O'zbekiston futboli Superliga Pro Liga va O'zbek futbol xalqaro turniri ma'lumoti beruvchi kanal Gol Plus Pass. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli futbol sevar do'stlar. Assalomu alaykum. O'zbekiston milliy terma jamoasini mag'lub bo'lganidan xafa bo'lgan futbol xlosmatlari. Bugun unutamiz, chunki biz kechirimli xalqmiz va terma jamoamiz ishonamiz qachondir g'alabali onlar kelar. Bugun esa O'zbekiston Kubogi 1/4 final o'yinlari sanasi vaqt aniqlandi. Mana shu haqida bugungi dasturimiz sizlar uchun. Demak, biz boshladik. O'yin sanasi vaqtini aytishdan oldin keling 1/4 bosqichiga yetib kelgan jamoalar bilan bir tanishib chiqamiz. Ruzuqov Berdiyev qarshining Nasaf futbol klubi, Ulug'bek Boqoyev Sog'diyona Jizzax, Surxonning Surxon jamoasi va Bunyodkor, Navoiyning Qizilqum jamoasi, Xomodjon Aktamov, Mirjalol Qosimov shogirdlari AGMK va Paxtakor asosiy da'vogar Timur Kapadze shogirdlari Olimpik futbol klubi mana shu bosqichga yetib kelgan. Endi sizlarni tezgina o'yin sanasi vaqtini tanishtiray. Ana endi hurmatli do'stlar, dasturimizning asosiy qismiga o'tamiz va diqqat e'tibor berishingizni va video ostiga bitta like'ni unutmang. 20-oktyabr 1/4 o'yini birinchi dastlabki o'yini bo'lib o'tadi. Bu Timur Kapadze shogirdlari Olimpik Kubogi da'vogar bo'lib kelayotgan Peter Huysi shogirdlari Paxtakor jamoasi. Ushbu o'yin ham juda ham qiziqarli bo'lishi kutilmoqda. 28-chi kuni 2-3 o'yinlar davom etadi. Ya'ni AGMK Qizilqum, Mirjalol Qosimov va Xomodjon Aktamov jamoasi, ya'ni o'zaro teng kuchli jamoalardir. 3-chi Bunyodkor Surxon, Surxon bejizga keyingi bosqichga o'tganligi va yuqori o'rinlarni egallash istagida. Eng asosiy markaziy o'yini bu Sog'diyona Nasaf. Bu o'yin 29 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Bu jamoa 2-chi o'rinda, ya'ni umuman chempionatda 2-chi o'rin talashib kelayotgan jamoa, ya'ni Ulug'bek Boqoyev va Ruzuqul Berdiyev o'rtasidagi duel desak ham bo'ladi. Demak, yana bir qaytarib o'taman. Olimpik Paxtakor 20 oktyabr 15:30. AGMK Qizilqum, Bunyodkor Surxon. Bu o'yinlar 28 oktyabr 18:15 bo'lib o'tadi va so'nggi markaziy o'yin deyiladigan hisoblangan o'yin to'qnashuv Sog'diyona Nasaf. Hurmatli do'stlar, shuning bilan bugungi dasturimizni yakunlaymiz. Dastur so'ngida iltimos qilib qolamanki, bizning kanalimiz rivoji uchun bitta like va obuna bo'lishni unutmaymiz degan umiddaman. Oilangizga tinchlik, totuvlik va mana shu jamoa futbol ishqibozlariga kuch-quvvat tilab qolaman. Ko'rishguncha, sog' omon bo'laylik.